Mana akamni ham 40 chiqibdi. Endi tezroq uyni bo'shattirishimiz kerak. Bo'lmasam kelinni akani chaqiraylik. Issiqda go'shtlarni berib yuboraylik. Oyijon, yig'lamang. Uyga ham xaridor topib qo'yganman. Amaki, uyni sotib olsangiz qayerda yashaymiz? Dadam o'lib qo'yadilar-u. Bor yo'qol ayni oldiga. Assalomu alaykum. Keling aka. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Ha, singlim, nima yig'lading? Og'ajon, uyimizni sotib olishyapti. Endi qayerda yashaymiz? Aka uyni sotishmoqchi. Jiyanlaringiz bilan ko'chada qoldi. Aka, uyni bir 80 minglarga olsa kerak-a? Ha, 80 mingga oladi. Na xaridorim bor. 40 dan bo'lishib olamiz. Как раз mashinamni almashtirmoqchi edim. Malibu bosib olamiz endi. Dadasi, sizni mashinangiz bor, menga ham bitta Gentra olib berasiz, a? Ha, bo'ldi. Bitta Gentra ekanini olamiz. Bu dunyoda yuradigan mashinalaringni o'ylabsizlar-u, qabrga ketadigan mashinalaringni o'ylamabsizlar-da. Bu dunyoda shu norasida yetimlarni ko'chada qolishini o'ylabsizlar-u, oxiratda akangizga qanaqa javob berishni o'ylamabsizlar-da. Aytib qo'yay, qiyomatda shu ikkita yetim yoqalaringdan ushlab haqqini so'raydi. Yuringlar aka. Singlim, mana senga uy, xohlaganingdan tanla, olamiz. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz, xush kelibsizlar. Bizdan kuniga 99 mingdan to'lab, ikki xonali xonadonni to'liq ta'mirlangan holatda xarid qilishingiz mumkin. Bonusga 5000 dollarlik qiymatga ega yer osti parkovkasini hamda iPhone 17 ni olishingiz mumkin. Hozir sotuvlarimiz yopilgan. Telegram kanalda 20 oktyabr kuni Beshbalo Buildings rahbari Abdulaziz Qobulov barcha ma'lumotlarni beradi. Va shundan keyin bemalol kelib xonadonlarni xarid qilishingiz mumkin. Murabbat nashud.